O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning O'zbekiston she'ri. Yurtim, senga she'r bitdim bu kun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtin butun. Olam aro atagan tanho. Ular she'ri uchdi ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda biroq. Bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim menim. O'zbekiston vatanim menim. Yurmasman hech behishni izlab. Topolmasam chekmasman alam. O'tirmasam ertaklar so'zlab. Musallo deb yonmasman qalam. Ko'klamingdan olib sururni. Dog'riq soldi ustoz Olimjon. Ofir g'ulom tuygan g'ururni. Qilmoq mumkin dunyoga doston. Olis tarix va qadamim menim. O'zbekiston vatanim menim. Kechmishing bor chindan ham uzoq. Ilg'ay olmas barchasin ko'zim. Maqtamasman moziyni biroq. O'tmishingni o'ylayman bir zum. Zabtga olib keng Osiyoni. Bir zot chiqdi mag'rur davongir. 2 asr yarim dunyoni. Zir qaqshatdi buyuk jahongir. Aytgin bu kun u menim. O'zbekiston vatanim menim. Ko'p jahongir ko'rgan bu dunyo, hammasiga guvoh yer osti, lekin do'stlar she'r ahli aro jahongiriy kam bo'lar asli. 5 asr kim Nazmiy saroyini titratadi zanjirband bir she'r, Temur tog'iga yetmagan joyini qalam bilan oldi Alisher. Dunyo bo'ldi chamanim menim.